Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bizni o'zimizni qishlog'imizdan yana bitta Cobalt chiqdi hozir. Xo'p, 2013-yil moshina mexanikada diskalar qo'yib, o'zlari mehr berib, hozir salonlarni ko'rsatamiz, ancha mehrlar berib qo'yishgan. Hozir biz boshladik, layk, подписка larni bosib qo'yinglar. Xo'p, motor holatlarini ko'rsatamiz. Metanlari bor. Moshina top-toza, hech qanaqa краска lari yo'q mashinada. Motor bo'lganmi, yo'qmi aka? Yo'q, motor yo'q. Motor bo'lmagan. Yoqdan yoqqacha расход i bormi, yo'qmi? Расход i ham yo'q. Yo'q, qo'yavering. Moshina top toza deyishyapti. Ko'ryapsizlar, balonlari ham yangi, diskalar qo'yishgan. Yana bitta nimasi, o'zini diskasi простой bo'ladi. U diskasini olib qo'yishgan, uni ham berishadi sizlarga balonlari bilan. Uni ham balonlari yaxshi, ha? Uni ham balonlari yaxshi holatda, diskaga ishqo'z bo'lib, diska qo'yib, uni ham balonlari yaxshi. Yangi diska balonlar qo'yishgan. Xo'p, salon holatiga ko'rsak, mana ko'ryapsizlar, to'rtta oynalar ko'tarib tushirishlari bor. Yurgan holatlari 361 ming dehqonda turibdi, mashina halol yurgan. Pioneer original magnitofon, Malibu barlari qo'yishgan mana. Полик чехол lari bor mashinada. Orqada тонировка lari bor. Mana salon holatlari. Deflektorlarda nima keladimi, yo'qmi bu yerga? Moslashtirganmi, yo'qmi? Konditsioner. Orqasimi? Yo'q, Ha, oldin. Yo'q, ha, olddan faqat, ha, bo'ldi. Xo'p, mana salon bagaj holatlari. Metanlari temir, ha? Запаска balonlarigacha bor ekan. Hammasi bor. Шумка lar bo'pti. Шумка. Полный шумка. Полный mi шумка? Mana hozir ko'ramiz. Mana eshitinglar. Полный шумка bo'lgan. Torpedagacha sumka, tomi ham шумка. Tomlarigacha шумка, eshitinglar. Torpedalargacha шумка lar qilingan. Moshinaga ancha mehr berilgan, mashinani ancha o'zlari ham minishdi. Endi sizlar ham olib mininglar mana shu mashinani, maza qilasizlar, xudo xohlasa. Tiriq etsa toza nima qilib yurishgan mashina bu, xullas. O'zimizni ishonarli mashina, краска si yo'q, абсолютно top toza. Nechi pul endi? 6,5 ming deymiz, kelishtirib beramiz. Xo'p, 6,5 ming so'rayapmiz. Bu so'rovchilik narximiz. Kelib mashinani minib ko'rib, dehqon akamizdan bemalol so'raverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib berasiz. Nima deysiz? Ha, Qalargacha led qo'yilgan. Led qo'yilgan. Manzil Farg'ona Rishtonda. 6500 dollar so'ralyapti. Yana chiroyli narxlarda hali скидка qilib berishadi. Kelaverasizlar. Telefon raqam? Telefon raqam? Telefon raqam 91lik. 91lik 113 67 59. 113 67 59 raqamlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Akamiz chiroyli narxlarda qilib berishadi.